Ochma, ochma, oy, urishadi, ochma, ochma. Kim sochdi buni? Yosh boladan battarsiz. Yig'ing buni. Yig' endi buni. Oyim ishga aytib ketdi. Tegma, oyini kosmetikasiga urishadi, tegma. Umid aka, Adam majburlab surdirdi. Yosh bolaga nimani o'rgatyapsiz? Jinnimisiz siz? Miyangiz ishlamaydimi? Bunaqa bahonalar bir kun oldin o'ylaysanmi, joyda keladimi? Joyda keladi. Ada, sizga мороженое olib keldim. Voy, buncha mehribon qizim bor mani. Oyi, adam мороженое olib qo'ydilar. Umid aka, bolani narsasini ham o'g'irlaysizmi? Tez chiqar. Astag'firulloh. Qayerda o'rgangansan bunaqa yolg'onlarni? Kimning ishi bu? Yaxshi narsamiz qilib, nimaman? Zo'rmanmi man? Qizim, sani bitta zo'r lagerga olib boraman. O'zing tepqirlar bilan o'ynab yurasan. Allo, 28-детдом bu. Ha, bitta bola bor edi, bola endi bo'lmaydi. Yur, kiyimlaringni kiy, zo'r joyga ketamiz, tur. Oyi, aytdim sizga, adam mani детдом ga olib bormoqchilar. Odam podam emas ekansiz. Shu bolani boqsam og'irlik qilyaptimi? O'zim boqib olaman. San shayton bilan u bitta sinfda o'qiysizlarmi yo abi parallelmisizlar?